Akalar, shvedlar номер 1 lardan keldi. Videoda oxirigacha ko'ringlar. Assalomu alaykum, Yangi bozor kanalining hurmatli obunachilari, YouTube chorva shved ishqibozlari. 2025-yil 14-mart akalar, xudo xolasa ikkita shvedni номер 1 lari bor. Mana chiroyli qilib ko'rsatib beramiz. Kanalimizda mehmonlar obuna bo'lib, bittadan laykni ayamay turasizlar akalar. Fikrlarni kommentariyada yozib qoldiraverasizlar. Xudo xolasa ikkita shvedni номер 1 lari bor. Sizlarga yoqadiganlari. Laykni ayamasdan bosaverasizlar akalar. Xudo xolasa sigiridan boshlayveramiz. Bu qaranglar. Bo'g'ozini ko'rsatamiz birinchi. Bo'yini qaranglar, o'ta ham katta gigant. Ikkinchi qoringa. Ikkinchi qoringa. Bo'g'oz. Bo'g'oz ko'rsataylikmi keyin? Bu qaranglar, ha. Ko'rasizlar hozir akalar. Dahshatlar. Qo'li bo'yi 1.65 plus. Orqasida odam ko'rinmayapti akalar. Odam ko'rinmaydi, katta. Ikkinchi qoringa bu? Ikkinchisiga. Ikkinchisiga. Qanchalik bo'g'oz bu? Voy masho. 4-5 oy. 5 oylik, 4-5 oylik bo'g'oz. 4-5 oylik ekan akalar. Shved qaranglar, номер 1 so'raganlarga. Uni jublab sotamiz narigi bilan. Hayda uni emyapti. Mana uni qaranglar, kallasini akalar. Katta mol. Katta gigant mol. Bir jup qilib sotamiz beramiz. Bir jup. Narxini keyin aytamiz hozir. Narxi nariga hozir beramiz. Ko'rsatib qo'yib yuboramiz-da. Katta mol ekan akalar mana. Katta katta. Nechta sut beraveradi tug'sa xudo xolasa? 40 ta 45 ta beraveradi. 40 ta 45 ta beraveradi. Mana. Telefonga sig'mayapti jonivor. Akalar mana yelillanyapti ko'rsatib bergan. Sutdan chiqdi. Avordim o'zi. Ha, endi chiqdi sutdan akalar. Mana. Qonigacha tekshirib olaverasizlar. Garantiyasi bor. Mana. Toza shved oqtoy bo'lgan ukalarimizni video tashlab beraverasizlar. Oho, jonivor. Katta mol ekan. Mana. Bo'ldi, qo'y. Mana ko'rsatib qo'ying. Jupiga narx aytiladimi? Jupiga narx aytamiz. 10 ming dollar bo'lsa beramiz. O'zbekiston bo'lsa доставка qilib beramiz. 10 ming dollar. 10 ming bo'lsa beramiz. Narigini ham ko'rsatamiz hozir. Bo'ldi, qo'yavering. Akalar, shvedimiz. Bu baqalarni qara. Mana bu qaranglar aka. Emishini qara, emishini olib qo'y. Enasi Sal o'zi topib yemak sog'ib beraylikchi. katta bu jonivor. Bu qaranglar. Akalar. Shvedni ko'pchilik so'raganlardan akalar. Chichi solib ko'rsataymi? Tot bo'lasiz. Mana. Totib keyin ko'rsatib beraman ertaga. Cho'pik qo'ryapti-yu bu. Mana suvchalar akalar. To'rovi Nima ko'rsataymi? to'rtta joyda. Sog'imlarni. To'rovini ko'rsat. Em bo'lsa. Bolasi emasi 20 litrdan ortiq beradi. Bolasi emmasa. Emmasi, ha. Hozirgacha emyaptimi bolasi? Hozirgacha emaveradi. 7 oylik bo'lgan, 7 oylik bolasi. 2 oydan o'tgan bo'g'ozida endi uzechini chaqirib berdik, jumadan keyin keladi. Uze qildirib, aniq qildirib beramiz bo'g'oz qisirligini. 2 oydan o'tgan bo'g'oz deyishdi o'zi. Ega. Bolasi akalar 7 oy. O'zi qochganga 2 oydan o'tibdi. Mana. Shvedni mana shunaqasini so'ragan ukalarimizda bu. O'sha jublab sotamiz. Ikkovi 10 ming bo'lsa dastavkasini O'zbekiston bo'ylab beramiz. Tojikiston, Qirg'izistonga boshqa narx bo'ladi. Buni o'zini olaman deydiganlargachi? O'zini olaman deydiganlarga O'zbekistonga 6 ming dollar narx aytamiz. 6 ming dollar. Voy mashalloh. O'zi ikkinchi qoringa, uchinchisiga qochgan. Ha, tishini ham ochib ko'rsatib beradi. Bunisi yonidagi ikkinchi bolasi uchinchisiga qochgan, xudo xolasa Tishini akalar. ochib bergan, tish to'rt berdi. Tishini oching. Mana tishlar. Tishlarni ko'rsat. 4 dona. 6 dona bu. Tishlar yetkazib qolibdi. Yetalab bering. Bolasini qaranglar akalar, bolasi ham dahshat ekan. Toza shved, tirsaklarni qaranglar, oyoqlarini. Chinavanda odamga sotiladi. Bo'lmasa jana nimasi ham bor. Bolasini qo'yamiz emaveradi. Mana akalar, Hamma qiziqqanlar. tomoni zo'r, yuvoshligini ko'rsatdimi? Mana ko'zlarini qaranglar. Ishqiboziga beramiz. Tojikistonga bo'lsa 6 ming dollar. Yo 6 mingdan oshadi, rasxod. 6 mingdan oshadi Tojikiston, Qirg'izistonga kelishimdan aqlay. Telefon qilsalar ham akalar, aqlay kelishimdan. Mana buzoqni qaranglar. Babaqalar osilib ketibdi. Radnoy qarang ana, o'ng'alashib. Mana buni qaranglar. Shvedni zo'rini so'raganlar yomon akalar. Ishqibozga beramiz. Ishqibozga beriladi. Ha jonivor. O'zi ham dahshat ekan. Mana ayasi. Inasi ham Babaqalarni uzatmaydi. taylarni qarang. Bolasini o'zi. Chiqib qo'ysin. Aha. Mana. Jonivor. Mana. Kel, kel, kel. Bolasini babaqalarni uzating. 7 oylik bo'libdi o'zi akalar bu. O'lib o'zi aytsa bu. Babaqalarni qaranglar. Jonivorni. Mana. Alohida sotilmaydi bolasini o'zi. Ona bola sotiladi. So'rashsa, Mana o babaqalarni qarang. voy jon, mashalloh. Dehqonni boyitadigan molda bu. Dehqon haqiqiy boyitadi. Mana. Molda ham shoxlariga ham e'tibor beraverasizlar aka. Shoxlarini qaranglar. Original bu. Originalni so'raganlarga. Mana yelinlarini qaranglar. O'zini sog'salar ham xudo xolasa 20 litrdan oshiq sut beradi mol. Mana. Mana joning sog'sin akalar. Ulgiganlar ulgib qolaveradi xudo xolasa. Bundan bag'i mol olsalar ham yutaverasizlar, yutkizmaysizlar. Mollar oshib ketyapti-yu o'zi kundan kunga. Aka ozgina o'tib beraman. Mana. Mana akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Yo'lda qilib beriladi. Ketila bering. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana mol. Emyapti hali ham. Inasi ko'shni qaytarib turibdi jonivor. Mana akalar, biz simental xunajinchamiz bor. Xunajinni qarang. Yem yeb qo'ygan akalar. Qiziqqanlarga sotiladi. Simental mana 100 100. 2 oylikcha bo'ldi. 2 oylik bo'lib qoldi. Narxi 15 million kam bu o'zi yakkaga akalar. Dastlabkasi oddiy bo'lak qilib beriladi, bepul. 15 million oz-moz kami bor. Bo'ldi. Yelinlarni qaranglar, osilib qo'ygan o'zi yelinni ham. Aloqaga chiqaverasizlar. Yelani bor, yelani. Buni ham 12 yozib, Mana akalar, originallardan keldi-yu mana. Enasidan katta bo'lib turib ham emadi. Bolasi 7 oylik, o'zi 2 oylik qochgan xudo xolasa akalar. Toza shved so'ragan ukalarimizga. Babaqalarni qaranglar, emishini qaranglar, jonivorni. Toza shved oqtab yurgan ukalarimizni videoda shuni поделиться qilib yuborasizlar. Buqani qaranglar, качество sini. To'rt bo'lsa, 4 son narsa akalar. Mol ham chempion. Qiziqqanlarga sotiladi. Narxi 6000 dollar kami bor. O'zbekistonda 12 ta viloyatga доставка lar bor, aloqaga chiqaverasizlar. Ko'pik qilib yuboryapti mana. Ha joningiz olsin. Срочно aloqaga chiqaverasizlar. Voy mashalloh akalar, molni qaranglar. Kattaligini jonivorni. 1.65 lik moldan keldik mana shved tozasi Karpatda. Ikkinchi qoringa bo'g'oz molimiz. 5 oylik. 4-5 oylik bo'ldi. Uzaylari qilib berilgan akalar, xudo xolasa molni qaranglar kattaligini. Kichkina mol emas. O'ta ham katta gigant mol. Qiziqqanlarga sotiladi. Sherigi ham bor. To'liq videosi YouTube'da Yangi bozor kanalimizda o'tib ko'rsalar, narxlari hamma yo'q aytilgan, o'tib ko'raverasizlar akalar. Instagram obunachilarimizga. Mana jonivor. O'zing narxi.